Assalomu alaykum. Qilib, mana uyimizda yangi постель lar bor. Mana bular kapalakli, har xil ranglari bor. Buni biza montajda qo'yib ketamiz. Bundan tashqari, mana bu yurakchali постель larimiz ham bor. Bu yosh oilalarga ham tushib ketaveradi. Ikki xil rangi bo'ladi. MM brendidan hammasi. Bunaqa brendimizdan ham bor. Bu modelimiz har xil ranglari bor. Uni ham qo'yib chiqamiz. Hammasini anusi materiali HB va satin bo'ladi. Undan tashqari yurakchiligimiz ham bor. Va buni ranglarini ko'rib olsanglar bo'ladi. Hammasini biz Telegramga narxlarini qo'yganmiz. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatimiz mavjud. BTS pochtadan jo'natamiz. Toshkent bo'yicha Yandexdan chiqazib yuboramiz. Постель larimizni boshqa xillari ham bor. Bemalol Telegramdan ko'rib olsanglar bo'ladi. Undan tashqari dasturxonni ham har xil turlari, o'sha mehmon kutishga deysizlarmi yoki sarpaga deysizlarmi, hamma turlaridan bor. Keyingi videomizda qaysi mahsulotni olib chiqaylik? Kommentariyada, izohlarda qoldiringlar va layk va подписка ni ayamanglar keyingi videolarni olib chiqishimiz uchun. Bunaqa narx va bunaqa sifatni faqatgina uyimizda topsanglar bo'ladi.